Oyi, biz o'rtoqlarimiz bilan ko'rishyotgandik, sumkachangizni berib turing. Xo'p, hozir. Ana yangisi bor, kecha akam olib kelgan, o'shani bering. Sen qayerdan bilasan uni? Men hamma narsani bilaman. Hayotim, зарядчиgingizni berib turing. Yangang зарядчиga sen oldingmi yana? Bitta зарядчиga shunchami? Past ketma, aka. Kelinayi, спичканgizni berib turing. Hozir. Akam o'qishga ketganlar, beravering. Yo'q, akangiz emas. Hozir. Keyin aytib tursang, qarab ketyapsan. Chang bo'lib qolibdi, tozalab qo'ymoqchi edim. Joyiga qo'y. Yangang o'tingni qarab ketyapsan. O'zidan so'raganman, ishing bo'lmasin. Dilshodaxon, утюжокimni ko'rmadingizmi? Ko'rmadim, kenayi. Qo'ylik-ku. Kenayi, krossovkangizni oldim. Kenayi, feningizni oldim. Kenayi, tarog'ingizni oldim. Kenayi, tish щётканgizni oldim. A bu maniki-ku. Manga qara, yangangni dezodorantni nimaga olasan? Bu dezodorant emas, bu antiperspirant ham emas. Bu tana uchun parfyumlangan sprey. Oho. Mana bu Ossum ayollarniki, Fox esa erkaklarniki. Bu Dubayda ishlab chiqarilgan gazsiz, hidi 24 soat turadi. 700 marta, 800 marta sepsa bo'ladi. Dilshoda, yangangni boshqa narsasiga tegmadingmi? Nimasiga tegibman? Tur bu yoqqa. Xotin, bu yoqqa chiq. Ko'ylagi qani buni? Размерimiz bir xil ekanda.